Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Aziz muxlislar, aziz vatandoshlar, jonajon muxlislarimiz. Mana ko'rib turganingizdek, yana Roland E-A7 elektron shou boshladi. Bu galgi mehmonimiz Rossiya davlatidan Moskva shahrida yashovchi Ma'murjon akamizga inshaalloh xudo xolisa buni ochib beramiz. Umidjon mana xudo xolisa Ma'murjon akamga aeroportga do'r Dostavka qilib beradilar, aeroportdan u yog'iga. Roland E-A7ni uchib borasizlar, to'g'rimi Umidjon? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, tuzimisizlar? So'rashib qo'yamiz. Muxlislar bilan so'rashib qo'ying Umidjon. Assalomu alaykum barchaga. Yaxshimisiz, tuzimisizlar? Xudo xohlasa hozir aeroportga borib, Ma'murjon akamizlarga Moskva shahriga yetkazib boramiz, uchirib boramiz aeroportga borib. Yo'lda ular qabul qila oladi. Aeroportda bugungi reys bormi bugun? Bugun reys soat 12:30 da xudo xohlasa uchib ketadi. Umidjon, bugun 12:30 da xudo xohlasa 3tadan necha soat yetib boradi? 1.5-2 soat atrofida bo'lsa. Yo'q, 3 soat bo'lsa kerak mana. 3.5 soat. 3.5 soat. To'g'ri, 3 aziz muxlislarimiz mana 3.5 soatda xudo xohlasa Ma'murjon akamga Roland E-A7 mana yetib boradi inshaalloh. Sog' salomat, xavfsizlikda. Omon bo'linglar aziz muxlislarimiz, salomat bo'lishga majbursizlar, o'zingizdan ehtiyot qiling. Rahmat, salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Aziz muxlislarimiz mana Roland E-A7 elektron shou boshlanib, yangisini ochdik. Ma'murjon aka, akajon, inshaalloh xudo xolisa xavotir olmang. Xudo xolisa mana Rossiyaga jo'natamiz. O'zingiz kutib olasiz u yoqda. Mana yangi programmasi bilan hammasi bilan hozir ustanovka qilib beraman. Mana 10 sekundda zagruzka bo'ladi. Bu juda shustri instrument, tez ishlaydigan instrument, juda trenddagi, eng trenddagi instrument Roland E-A7 hozir. Muxlislarimizni hamma talablarga binoan, hamma programmalarni hammasini qo'ldan kelgancha qilganman. O'zbekiston, Qozog'iston, Turkmaniston, Qirg'iziston, Tojikiston, Xitoydagi Uyg'urlar, Turkiya davlatiga, Azerbayjon davlatlariga hammasiga programmani qilishga harakat qilyapman. Shunda olinadi, programmasini shunda ustanovka qilib beraman. Xudo xolisa yoqish bilan 10 sekundda zagruzka bo'ladi. Aziz muxlislarimiz, shoshiling. Roland E-A7 sotuvda. Xudo xolisa keyingi mijozimiz siz bo'lishingiz mumkin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Salomat bo'lishga majbursizlar.